Assalomu alaykum azizlar. Mana Yujni Slonning skeleti bu dunyo bo'yicha 5 ta ekan, ularning 2 tasi mana bizning shaharda joylashgan ekan. Mana ikkinchisi erkak Yujni Slon bo'lgan ekan. Mana bunisi esa ora Yujni Slon bo'lgan ekan. Janubiy efir. Mana endi bu yerda qayerlarda qanaqa turdagi slonlar bo'lganligi haqida ma'lumotlar. Bular uncha qiziq emas. Mamontlar va uning faunasi debdi. Fauna nimaligini bilmayman. Skeletlari va Yujni Slon i bu fauna. Uni fauna degan mijoz suyaklar bo'lishi kerak. Qolganlari ham xuddi shunday.